Mamlakatimizda umumta'lim maktablari bitiruvchilarining bandligini ta'minlashga ustuvor vazifa sifatida e'tibor qaratilyapti. Davlatimiz rahbarining Oliy Majlis va xalqimizga murojaatida, shuningdek, joriy yilning 20-yanvar kuni maktablarda xorijiy tillar va kasb o'rgatish tizimini rivojlantirish masalalari bo'yicha kengaytirilgan yig'ilishda ham mazkur masala tanqidiy, tahliliy muhokama qilindi. Tizimdagi muammolarning yechimi sifatida maktablarda hududlarning xususiyatlaridan kelib chiqqan holda 64 xil ishchi kasblar hamda 2 ta xorijiy tilni o'rgatish bo'yicha tegishli topshiriqlar berilgan edi. Toshkent viloyatining 22 ta tuman va shaharlari kesimida tajriba tariqasida 3 tadan jami 66 ta umumta'lim maktablarida o'quvchilarga kasb-hunar o'rgatish boshlandi. Ulardan biri Nurashon shahridagi 13-chi umumta'lim maktabi bo'lib, bitiruvchi sinf o'quvchilari to'liq 7 xil kasb-hunar bo'yicha to'garaklarga qamrab olindi. Buning uchun xonalar tayyorlandi. Haftaning shanba kuniga kasbga tayyorlash mashg'ulotlari dars jadvaliga kiritildi. Bizda o'zi asosimiz bor edi. Asos 5 tashabbus doirasidagi to'garaklarimiz mavjud edi. Dastlab 4 ta to'garagimiz mavjud edi. Hozirgi kunga kelib o'quvchilarni kasbga yo'naltirish bo'yicha 7 ta to'garagimiz mavjud. O'quvchilarimiz juda ham qiziqish bilan bu to'garaklarga, o'zlari ishtiyoqlari bilan qatnashyapti. O'rgatilayotgan o'quvchilarimiz 45 nafarni tashkil etadi. Ota-onalarimiz ham juda ham qiziqib qolishdi bu yo'nalishlarga. O'zlari kelib darslarda o'quvchilar bilan birgalikda qatnashib ham ko'rib ketishdi. Oldinlari juda ham ko'p kuzatganmiz. O'quvchilarimiz 2 million, 3 million mablag' sarflab, atrofdagi o'sha kasb-hunar o'rganish bo'yicha kurslarga qatnab kelishar. Vaqt ham yo'qotardi, ota-onalarga ham moddiy tomondan qiyinchilik tug'dirardi bu. Ba'zi bir paytda o'quvchilarimiz o'sha kurslarni deb darslarga ham kelmay qolish holatlari kuzatilgan. Endilikda ushbu to'garaklarda o'quvchilarimizning davomati ham yaxshilangan, oliy ta'limga ham tayyorgarlik ko'rishadi. Bo'sh vaqtlarida mana shu kasbga yo'naltirilgan to'garaklarimizda qatnashyapti. Prezidentimizning ushbu tashabbuslari juda ham bizga muhim ekanligi ota-onalarni ham, o'quvchilarni ham, o'qituvchilarni ham juda ham quvontirdi. Nurafshon shahar xalq ta'limi bo'limi tasarrufida 13 ta umumta'lim maktabi, 1 ta barkamol avlod bolalar maktabi faoliyat yuritadi. Ta'lim muassasalarida 8947 nafar yoshlar ta'lim tarbiya olayotgan bo'lib, ularning 415 nafari bitiruvchi sinf o'quvchilaridir. Qayd etilganidek, maktabning moddiy texnik imkoniyatini mustahkamligi, maxsus sinf xonalarining jihozlangani bugungi vazifalar ijrosini sifatli bajarilishini ta'minladi. So'rovnomalarda qatnashgan o'g'il bolalarning asosiy qismi duradgorlik, elektr payvandchilik kasbini o'rganish istagini bildirgan. Ana shu talabdan kelib chiqqan holda texnologiya sinf xonasida o'quvchilarga hunarmandchilik, duradgorlik, elektr payvandchilik kasblarining sir-sinoatlari o'rgatilyapti. Bizning maktabimizda hunarmandchilik ochildi. Shu hunarmandchilikka bolalarning qiziqishi cheksiz. Ularda har o'zlari xohlagan kasbga, ya'ni mana misol uchun bu duradgorlik xonasi bo'ladigan bo'lsa, duradgorlik xonasida bu yerda bolalar duradgorlikchilikni o'rganyapti hamda qo'shimcha shulangarlik, ya'ni payvandchilikni ham o'rganib birgalikda olib boryapmiz. Bu yerda 5 ta o'g'il bola bor, 10-11 sinfda. Bunda ishlayotganimiz mana har xil uy-ro'za buyumlaridan narsalar yasalyapti, ramkalar yasalyapti hamda o'ziga kerakli bo'lgan stulcha, sovutata va hokazo o'shanaqa narsalar yasalyapti. Endi kelajakda buyurtma olib, buyurtma asosida ham yasashga harakat qilyapmiz. Zamonaviy axborot texnologiyalariga qiziquvchi yoshlar informatika xonasida kompyuterni ta'mirlash, shuningdek dasturlashni o'rganishyapti. Sartaroshlik kasbiga qiziquvchi yigit-qizlarning mijozlarini aksariyati mazkur maktab o'quvchilari bo'lyapti. Ularga imtiyozli narxlarda xizmat ko'rsatilyapti. Maktabdagi bitiruvchi sinf qizlarining ko'pchiligi pazandachilik, tikuvchilik to'garaklariga qatnashmoqda. Ko'rpa to'shak, choyshab, kiyim-kechaklar tikishni o'rganishmoqda. Ahamiyatlisi shundaki, ayrim o'quvchi qizlarning tayyor mahsulotlari savdo shoxobchalariga yetkazib berilyapti. Ular hozirdanoq oila budjetiga naf keltirishyapti. Bu maktabda tikuvchilik to'garak ochilganini bilib, xursand bo'ldim va unga qatnashishni xohladim. Birinchilardan bo'lib yozildim bu to'garakka. U yerda bizga Zaynab opa ustozimiz dars berdilar, tikuvchilikni o'rgatdilar. Biz hozirda ko'rpa to'shak va choyshab yostiqlar tikamiz. Uyga borib ham hozirda onam bilan birga tikib mashq qilaman. Onam ham qiziqishimga yaxshi qarashadi. Ular menga ko'proq yordam berishadi. Bolalar kiyim-kechaklari, kattalar uchun kiyimlar, sport kiyimlari, har xil turli xildagi kiyimlarni tikishni o'rganmoqchiman. O'zimni oldimga maqsad qilib qo'yaman. Maktabni bitirganimdan keyin tadbirkorlik ochmoqchiman va
ko'proq qizlarni, ayollarni bu yo'nalishga jalb qilmoqchiman. Shahardagi 1-umumta'lim maktabida chet tillarini o'rgatish bo'yicha katta tajriba to'plangan bo'lib, uni ommalashtirish choralari ko'rilyapti. Chet tillar sinfxonalari zamonaviy jihozlangan bo'lib, ularda yoshlarga ilg'or pedtexnologiyalar asosida darslar o'tilyapti. Bitiruvchi sinf o'quvchilarining aksariyat qismi chet tillarini bilish darajasini ko'rsatuvchi sertifikat olishga, oliy ta'lim muassasalariga kirishda imtiyozga ega bo'lishga intilyapti. Bizning maktabda 1-sinfdan boshlab ingliz tili, nemis tili, fransuz tillari o'qitilib keladi. Bu albatta bitta sinfdamas, qaysidir sinfda bir ingliz tili, nemis tili, fransuz tillari bor. Mana endi 7-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarimizga ikkita tilni o'tishga mo'ljallayapmiz. 7-sinfdan 11-sinfgacha biz nemis tilini tanladik. Hozirda mana 8-sinf o'quvchilarimiz bilan ingliz tili darsini o'tyapmiz. Bizga dars o'tishdi. Hamma sharoitlarimiz yaratilgan, elektron doskalarimiz bor hammasi. O'sha 4 yo'nalishi bo'yicha o'zimizni 4 metodimiz bo'yicha tinglab tushunish, o'qish, o'shani ichiga kiritib o'tamiz darslarimizni. O'quvchilarimizning bilim saviyasi juda ham yaxshi. O'ylaymanki, 2-chi tilni ham juda yaxshi o'zlashtirishadi. 10-11-sinflarimizda sertifikat olgan o'quvchilarimiz mavjud. 10-sinfimizda bor 7 ballik sertifikat olishgan. 11-sinfimizda 3ta 4 6 7 ballik sertifikat olgan o'quvchilarimiz bor. Hozirgi kungacha bitiruvchilarimizdan 4 nafari sertifikat olishgan bo'lsa, yil yakuniga 10 nafarga yaqin o'quvchilarimiz sertifikat olishga harakat qilishadi. Nurafshon shahar xalq ta'limi bo'limi umumta'lim maktablarida 58 nafar xorijiy yo'nalishdagi fan o'qituvchilarimiz mavjud bo'lib, o'quvchilarimizga ingliz, nemis hamda fransuz tillari o'qitib kelinmoqda. Prezidentimiz tashabbusi bilan mana keyingi o'quv yilidan 2-chi til, xorijiy til tanlash taklifi berildi. Har bir maktabdan 2-chi xorijiy til o'qitish taklifi olib, bizning Nurafshon shahar bo'yicha nemis, fransuz hamda koreys tillarini o'qitish bo'yicha takliflar kelib tushdi. Hozirgi kunda biz mana shu yo'nalishdagi xorijiy til o'qituvchilarini malakalarini oshirish, ularni sertifikatlarini C1 darajaga keltirish yo'nalishlari bo'yicha ishlar olib bormoqdamiz. Keyingi o'quv yilidan 2-chi xorijiy tilni o'rgatish fan o'qituvchilaridan, ya'ni xorijiy fan o'qituvchilaridan 2 nafar nemis tili, fransuz hamda koreys o'qituvchilarga ehtiyoj mavjud. Hozirgi kunda biz ana shu universitetlar bilan memorandum imzolab, ana shu o'qituvchilarni o'zimizga jalb qilib, bizni maktablarimizdagi o'quvchilarimizga 2-chi xorijiy tilda o'qitish bo'yicha takliflar berib kelmoqdamiz. Maktabda tashkil qilingan seminarda ham ta'lim tizimini raqamlashtirish, maktablarda chet tillarini o'qitish metodikasi muhokama qilindi. Unda shahar xalq ta'limi bo'limi tizimidagi maktablar o'qituvchilari ishtiroki ta'minlandi. Bu birinchi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'limi tayanch maktab barcha xorijiy til o'qituvchilarimizga turli xil seminarlar olib borilmoqda. Ana shu seminarlar orqali o'quvchilarimizga xorijiy tilni o'rgatish bo'yicha darslarni yangi texnologiyalar asosida, raqamli texnologiyalar asosida multimediyali qilib o'tish bo'yicha seminarlar tashkil qilinmoqda. Shu maktabimizda seminar tashkil qilindi. Seminarimiz mavzusi ham ta'lim sifatini oshirishda raqamli texnologiyalardan foydalanish. Bunda biz barcha fan o'qituvchilaridan treninglarni taklif qilib, ta'lim resurslaridan foydalangan holda ta'lim.uz, kitob.uz, maktab.uz, uzedu.uz saytlardagi multimediyali hamda mana shu darslarda foydalanilsa bo'ladigan raqamli ko'rgazmali texnologiyalarni mana shu o'qituvchilarga biz o'rgatib kelmoqdamiz. Darhaqiqat, bugun mamlakatimiz taraqqiyotini ta'minlash maqsadida ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda juda katta loyihalar belgilab olingan. Bunday ulkan maqsadlarni amalga oshirish malakali ishchi va mutaxassislarga, ularning bilim va ko'nikmalariga bog'liq hisoblanadi. Sohadagi bunday islohotlar albatta ana shu ehtiyojni qondirishga, tarmoqlarni raqobatbardosh kadrlar bilan to'ldirishga xizmat qiladi.